Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Hurmatli obunachilar, bittalikda moshinasini so'ragan obunachilarimiz uchun 12-21imiz bor mana do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana bu gigant kolonkamiz bor. 8213 mana do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyin mana yangi model kelgan. Zato buni kolonkasi atrofi rezinovi. 100% rezinovi dinamikali kolonka. Qiziq qalar telefon qo'yarasizlar. Hammasining narxini xudo xolisa chiroyli qilib beramiz do'stlar. Hop do'stlar, mana bunday kichkina kolonkalar, mana MDR'de moshnisi var mana do'stlar. Professional ikkita mikrofoni bilan qo'ng'iroq qo'yarasizlar. Qiziq qalar. Keyin C129imiz var, C126imiz ham var do'stlar. Korobkada. Buni hali vitrinaga qo'yganimiz yo'q. MDR kolonkamiz 7022ning moshnisi do'stlar. Qo'ng'iroq qo'yarasizlar, aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Hozir bir sidirg'imni ko'rsatib o'tib ketaman do'stlar mana. Xo'p, 88 18 bilan 88 20. Olov bo'lib yonadigan model. Chiroqlarni yoqmayapmiz. Xo'p, do'stlar, qo'ng'iroq qo'yarasizlar. Rezinovi dinamikali kolonkalarimiz. Moshni, basovi kolonkalar. Do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyin juftimizni mana bunimiz qolgan do'stlar. Atrofi rezinovi bu ham, rezinovi dinamikali juftimiz. Narxini xudo xolasa buni ham chiroyli qilib beramiz. Arzon narxda, skidka narxda qilib beramiz do'stlar. Xo'p, batafsil narxlari Telegram kanalda bo'ladi. Telegram kanalini shu kommentariyani shunda tepasiga zakrepit qilib qo'yaman. Shuni bosib kanalga kirib ketaverasizlar. Batafsil ma'lumotlar o'sha joyda. Xo'p, C126imiz bor mana do'stlar. Keyin mana bu kolonkamiz ham bor do'stlar. Buni xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib beramiz hammasini do'stlar. 21-201 kolonkamiz mana. 12-62 modelimiz. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyin 12-82. Do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana bittalikda so'ragan obunachilarimiz uchun. Xudo xolasa, chiroyli narxlarda, skidka narxlarda qilib beramiz do'stlar. Juftimizda mana shunisi qoldi. Bunisi sotilib ketib qoldi. Mana buni rezini dinamikaligi juftimizda mana shunisi qoldi. Do'stlar, aloqaga chiqib qo'ng'iroq qilaverasizlar. Batafsil narxlar Telegram kanalda do'stlar. Telegram kanalga shuni o'tib podpisatsiyani bosib qo'yasizlar.